dasturimiz davom etadi xabaringiz bor davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yashil makon loyihasi doirasida bahorga ekish mavsumini tashkil qilish hamda chiqindilar bilan ishlash tizimini takomillashtirish yuzasidan topshiriqlar berilgan edi uning ijrosini ta'minlash maqsadida nuroniy jamg'armasi o'zbekiston musulmonlari idorasi konferensiyalar bo'yicha kengash hamda madaniy markazlar kengashining xalqimizga murojaati qabul qilindi shuningdek boshqa qator tashkilotlar tomonidan ham ana shu vazifalar ijrosiga uyushqoqlik bilan kirishildi andijon viloyatida fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashining murojaati qabul qilindi shunga asosan joylarda dala chetlardan unumli foydalanish va yashil bog'lar barpo -bar -bar etish ishlari boshlanib ketdi andijon viloyatining izboskan tumanida fermer xo'jaliklarining dala chetlariga 192 ming tup ko'chatlar ekilishi rejalashtirilib hozirda 160 ming tup ko'chatlar ekildi shu bilan birga yangi tashkil etilgan bog' tokzollarga 133 ming tub aholi tomorqalariga 198 ming tup ko'chatlarni ekish ishlari amalga oshirildi yashil makon loyihasi dorasida joriy yilda viloyatimizda 3,5 million tub ko'chat fermer xo'jaliklari dala chetlariga ekilishi rejalashtirilgan hozirgi kunda uch million tup ko'chatlar ekildi viloyat fermerlar kengashini fermer dehqon xo'jaliklariga murojaatlari yetkazildi bugungi o'tkazilayotgan seminarda ham asosan murojaatni mazmun mohiyati hamda yurtboshimizni oldimizga qo'yib bergan vazifalari yetkazilyapti shuningdek aholi tomorqalariga 2.7 million tup ko'chatlar ekilishi belgilangan bo'lib hozirda 2.1 million tup ko'chatlarni ekish ishlari yakuniga yetkazildi viloyat fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashining fermer xo'jaliklari va tomorqa yer egalariga qilgan gələ murojaatnomasidan kelib chiqib izboskan va shahrixon tumanlarida dala chetlariga ko'chat ekish bo'yicha seminarlar tashkil etildi ayni daqiqa